Ketaman onamnikiga. Ket onangnikiga. Mandan nima yomonlik ko'rdingiz? Ust-boshingiz toza, ovqatingiz tayyor, nima qilay yana? Sal o'zingga qarab yursang o'lasanmi? Odamlarni xotinini qara, labini botoks qilib bu yoq buyog'ini anaqalar qildiryapti eri uchun. Sanchi, kirsovni ham cho'milasanmi? Manda kasini topolmaysiz. Nima topolmayman, shunchasi oyog'im tagida, aka gaplashaylik, nomeringiz nechi deydi. Ha, samangani qilasan. Bor ket. Qarang, ketyapman lekin. E ketsang ket, e, 10 marta aytding ketaman deb. Ketamanmi? Ketaman. Asalcha bu. Buni o'zing yasadingmi? Ha, siz uchun yasadim. Bitta ushlab ko'ray. E, nimani ushlaysiz? Materialini ushlab ko'ray, temirmi bu? Qanaqa temir bu? Elektromobil odam bu. Odamni ham elektromobili chiqdimi? Конечно, zamon rivojlanyapti. A, bitta ushlaylik. To'xtang. Elektromobil odamni ushlash uchun ko'nglini olish kerak. Ko'nglini olmasa bo'lmaydimi? Yo'q, unda anaqa qilmaydi bu. A, bo'ldi, o'zim ko'nglini olaman. Ko'nglini man olayda buni. Bo'y qo'l. Labi botoksmi deyman. To'xtang. Hali meni ko'nglimni olganingiz yo'q. Давай olaylik, nima qilish kerak? Soat olib berasiz. Cartier. Batareykalikmi chiqchiq? Tillo. Tillo? Tojikmisiz, yo'q, qaddiki? Bo'ldi, olib kelaman hozir sizga. Bu yaxshi. Nima qilyapsan sen? Tegma asalchaga. Ya funksiyasi tugaman просто. Ya funksiyasiga hali o'zim tekkanim yo'q, tegasan sen. O, men bunga Cartier soat olib kelyapman, tillo. Tillo soat olib keldingizmi aka? Shuni shevasini o'zgartira olmaysanmi? Shevasi bor ekan buni. Ha, yo'q, buni iloji yo'q lekin. Ha, mayli, menga shevasi muhim emas. O'zi muhim. Bor, bor, uni tegma unaqa. Asalcha xona issiq emasmi? To'xtang. To'xtataverar ekansizda siz. To'xtang, nima to'xtang? Menga gelik va shahar markazidan 3 xonali uy olib berasiz. Keyin yaqinlashasiz. Gelik? Tagimda velik yo'q mani, ey. Tavba qildim. Yaqinlashisham qiyin bo'lib ketdi. Nima qilamiz endi? Qo'y bilan yerini sotamizda bunga gelik olib beramiz. Lekin gelik bo'lib qizda o'zi ham. Mana asalcha gelik. Mana uyni kaliti. Bo'ldimi endi? Bitta minib ko'ray. Ha, mening. Hamma gelikka minishga qiziqadi. Пока, корова. Karova dedim mana. Yo'laylik, mani sigir dedimi bu asalchi? Bu asalchi bu yoqqa. Ya bu yoqqa nima qilyapsan? Ketma. Voy jonim. Asalchi tashlab ketma. Tashlab ketma asalcha. Ha, figuralaring chirib ketgur ha. Botoks lablaring mog'orlab chirib ketsin uni endi. Nimaga aldab ketdi mani. Dadasi, men keldim. Kelgan bo'lsang yaxshi, nima qilay? Ozib ketibsiz-ku. Ko'p gapirmada ovqat qil. Xo'p, xo'p. Baribir ham o'zimni xotinim zo'rda. Dadasi, qo'ylarimiz qani? Qo'ylarni bo'ri yedi xotin. Yeganda ham yomon yedi.